ijtimoiy tarmoqdagi o'nlab faollar deputat rasul kusherboyev himoyasiga otlandi prokuraturani o'yinlarini tagida rasul kusherbayev yotibdi bosh prokuratura prokuratura organlari deputatning faoliyatiga ta'sir o'tkazayotganligini inkor qildi biroq kusherboyevning o'zi holatni o'rganib yuqori organlarga murojaat qilganligini bildirdi va qattiq xafa ekanligini aytdi rasul Kusherboyevga bo'layotgan bosimlar ortida o'zbekistondagi yuqori mansabdor shaxs turgani aytilmoqda bbc o'z tanqidiy chiqishlari bilan mashhur bo'lgan oliy majlis deputati rasul Kusherboyev atrofidagi mashmashaning tafsilotlarini o'rgandi sardoba fojiyasi karantin davridagi mashmashalar ortidan O'zbek o'zbekzabon ijtimoiy tarmoq faollari deputat rasul Kusherboyev himoyasiga otlandi deputatni qo'llab quvvatlovchi guruhlar paydo bo'ldi facebookdagilar profillariga rasul kusherbayevning suratini qo'yib u bilan birdam ekanligini namoyish qila boshlashdi kusherbayevni qo'llash harakati real hayotga ham ko'cha boshladi ijtimoiy tarmoqdan real hayotga ko'chayotgan bu harakatga rasul kusherbayevga bosim bo'layotgani haqida ezgulik jamiyati raisi abdurahmon tashanovning facebookka joylagan xabari sabab bo'ldi unda aytilishicha toshkent viloyatining yangi yo'l tumanida tergov ketayotgan bir nechta tadbirkorlarga rasul kusherbayevga qarshi ko'rsatma berasan degan bosim bo'lgan ularning aytishicha 2017 yilda tadbirkorlik subyektini tashkil qilish chog'ida o'zbekiston oliy majlisining deputati rasul kusherbayev huquqiy ko'mak bergan endi tadbirkorlar mazkur shag'al biznesi asli kusherbayevniki ekanini aytishsa bo'ldi hammasi joyida bo'larmish deb yozdi abdurahmon tashanov tashanov kusherbayevga qarshi yana bir ishni misol keltirgan bundan 6-7 yil muqaddam rasul kusherbayev marhum otasiga ajratilgan yer uchastkasini ekilgan teraklari bilan birga mahalliy fuqarolardan biriga ehtiyoj tufayli sotgan endi deputatning yerini sotib olgan fuqaroni siquvga olishmoqda yuqoridagi kabi u ham mazkur ishga firib aralashganini tan olsa hammasi joyida bo'lar ekan deydi tashanov bbc kusherbayevga go'yoki uyushtirilayotgan ishlarni o'rganishga harakat qildi tashanov keltirgan gaplarni ayni damda prokuratura tomonidan qidiruvda bo'lgan baliqchilik xo'jaligi rahbarlaridan biri Begzod qo'ziyev tasdiqlagan toshkent viloyati prokuraturasi tuhmatlardan charchadim deb gap boshlagan ko'ziyev u ukasi javohir zokirjonovga noqonuniy ish ochib qamab qo'yishganini aytgan Prokuraturaning o'yinlarini tagida rasul ko'cherbayev yotibdi bu o'yinlarini shavkat miromonovichdan boshqa hamma biladi chunki bu ish bo'yicha respublika prokuraturasi oliy majlis spikeri inson huquqlari ombudsman prezident administratori zaynobdin aka hammasiga yozib murojaat qilganman rasul o'zi ham murojaat qilgan bu ishlar bo'yicha hammaga lekin hech qanaqa reaksiya bo'lmayapti ular kuchaysa kuchayyaptiki lekin to'xtash bo'lmayapti Men hozir yashinib o'tiribman hozir prokuraturadan chunki ushlasa qamab ko'p narsalarni yana bo'yningga qo'yamiz deyishgan menga nisbatan o'sha meni hamma bizneslarim uni bu prokuraturani fikri bo'yicha bbc manbalarining yan aytishicha yo'l tumanida aka Begzod xo'ziyev va javohir zokirjonovlar tadbirkorlik qilish uchun tuman hokimligidan yer ololmagach ikki ming o'n yettinchi yili o'zlari saylagan deputat rasul kusherbayevga murojaat qilishadi kusherbayev oddiy deputat sifatida boshqa murojaatlar bilan ushbu murojaat bo'yicha hokimlikka so'rov yuborgan ammo deputatning ushbu ishga boshqalaridan ko'ra ko'proq e'tibor qaratishi huquq tartibot organlarining shu joydan ushlashga harakat qilishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin deydi bbc manbasi kusherbayevning deputatlik so'rovidan so'ng aka ukaga hokimlik tomonidan o'n ikki gektarga yaqin yer tadbirkorlik uchun ajratiladi bosh prokuratura ma'lumotiga ko'ra tadbirkorlar to'rt gektar joyda baliq yetishtirish uchun hovuz qazishadi yana bir bbc manbasining aytishicha shu yilning 20 yanvar kuni prezident shavkat mirziyoyev rasul kusherbayevga jonkuyarligi uchun minnatdorchilik bildirganidan so'ng deputatni yo'ldan olish maqsadida uning faoliyatidan kamchilik axtara boshlashadi u rasul kusherbayevga tegishli qilib ko'rsatish uchun ochilgan jinoiy ish mirziyoyevning chiqishidan 4 kun o'tib 24 yanvarda ochilganiga e'tibor qaratadi biroq bbc go'yoki kusherbayevga ag'darilishi mumkin bo'lgan ish yuzasidan surishtiruv ishlari 2019 yilning 24 to'rtinchi dekabrda boshlanganini aniqladi o'sha kuni kon geologiya faoliyatini nazorat qilish inspeksiyasi baliqchilik xo'jaligida tekshiruv ishlarini o'tkazadi prokuratura ayni damda Akukaga yerdan qazib olingan shag'alni noqonuniy sotish bilan davlatning 600 yuz million yetti yuz ming bir so'mlik mulkini talon taroj qildi deb ayb qo'ygan tadbirkorlarning ta'kidlashicha yerdan chiqqan tosh va shag'alning asosiy qismini yangi tüzüp, çı, yo'l tuman hokimligi obod mahalla dasturi asosida bayonnoma tuzib mashinalarda olib chiqib ketgan bbc manbasining aytishicha aybni kusherbayev zimmasiga qo'yish va shu yo'l bilan uni siyosatdan chetlatish rejasi o'zbekistondagi yuqori lavozimli mansabdorning ko'rsatmasiga binoan bo'lyapti manba ushbu shaxs bu maqsadda prokuraturadagi yaqinlarini ham ishga solganini aytdi ushbu iddolarni mustaqil manbalardan tasdiqlatish imkoni yo'qligi bois bbc ushbu mansabdorning ismi sharifini keltirmaydi bosh prokuratura matbuot kotibi bbc ga prokuratura organlari rasul kusherbayevga nisbatan ta'sir ko'rsatishga urinayotgani haqidagi xabarlarni to'liq inkor qilishini bildirdi bunday asossiz iddaolar ortidan kelib chiqayotgan shov shuvlar jamoatchilik fikrini chalg'itishi barobarida xolis tergovga ta'sir qilishi ehtimolini yuzaga keltirayotganini ta'kidlaydi rasul kusherboyevga nisbatan ko'rsatma olish uchun go'yoki qiqildog'idan olinayotgan tadbirkorlarning vajlari ham asossiz ulardan o'zlariga nisbatan dastlabki tergov jarayonida nisbatan ruhiy yoki jismoniy bosim o'tkazganlik holati bo'yicha hech shikoyat kelib tushmagan deyiladi xabarda biroq rasul kusherboyevning so'nggi murojaatida prokuratura mas'ullari unga ayblov uyushtirgani haqidagi xabarlarni rad qilmagan balki uni o'rganib tegishli idoralarga murojaat qilganini ta'kidlagan yangiyo'llik tadbirkor videoda bayon etgan holatlar yer uchastkasi bilan bog'liq vaziyat va boshqa ishlar bo'yicha ayrim prokuratura mas'ullarining menga ayblov uyushtirish majburan ko'rsatma olishga urinishlari haqida fuqarolar tomonidan menga ham murojaatlar bo'lgan va ularni imkon darajasida o'rganganman ushbu holatlar bo'yicha huquqiy baho berish deputatlik faoliyati o'zi va oilasi daxlsizligi bilan bog'liq kafolatlarni to'liq ta'minlash yuzasidan tegishli yuqori idoralarga murojaat qilganman deydi rasul kusherbayev oliy majlis deputati bo'layotgan ishlardan qattiq xafaligini ta'kidlagan deputatning odamlarga tadbirkorlarga huquqiy ko'mak berishi muloqot qilishi do'stlarga ega bo'lishi xalq dardini eshitib har qanday vaziyatda ham fuqarolarning yonini olishga urinishi qonunbuzarlik bo'lishi mumkin emas bu faqat ayrim nopok shaxslarning dunyoqarashi xolos bo'layotgan ishlardan qattiq xafaman deydi rasul kusherbayev